Muhtaçlarga her cihetten medet yardım verir zarur. Aile azalarına, kardeş ruhlarına, konu koşular yavru braderlerine hasisli kılmasını gerek. Bunlarga sarflengen narsa sadaka orunda ötedi. Abu Umama radıyallahu anh hazretlerinin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle rivayet kılgen hadislerde şunu deyilendi. Bir kişinin aile azalarına, kardeş ruhlarına, konu koşularına kürsetken ikramı, ikramlarının en güzelidir. Bularga nisbatan hasislik qilmaslik kerak. Ey farzand, to'rt xislat kishining yaxshilik egasi ekanini va yaxshiligini bildiradi. Bu haqda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shunday deydilar. Birinchi mo'l ko'l, boy va kambag'al zamonlarda zakot va taqshir paytlarida sadaqa berish. Ikkinchi g'azablangan holda jahlini yutmoqlik. Uchinchi bir kishida ko'rgan kamchiligini atrofga yoymaslik. Bekitmoq. To'rtinchi, oila a'zolariga, qarindosh urug'lariga, qo'ni-qo'shnilariga, atrofdagilarga nisbatan jo'mard, saxovatli muomalada bo'lmoq. Shunday xislatlarga ega bo'lgan zot yaxshi insondir. Bu xislatlar kishini yaxshi inson sifatida namoyon etadi. Chanqagan kishiga suv ichirmoq ikromlarning eng savoblisidir. Bu haqda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar. Chanqagan bir kishiga suv ikrom etganning amal daftariga 70 yillik ibodat yoziladi. Bu ikromni suv tanqis joylarida qilganga Hazrat Ismoil bunga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ahli bayti va dohil avlodlaridan bir kishini kofir qo'ldan qutqarganiga savob berilar ekan. Masalan suv taqshil bo'lib, suv kambetlarga da birovni shanqog'ini bostirsa, shunaqa ulug' ey farzand, xayr va hasanotni mo'l qilmoq, saxiy bo'lmoq lozim. Alloh xayr qiluvchi saxiy qulini sevadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat etadilar. Har doim xayr qilib, xayrli ishlar bilan mashg'ul va yomon kishilardan uzoq bo'lgan qulini Alloh sevadi. Hazrat payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam marhamat etadilar. Bir dona xurmo bilan bo'lsa ham faqirga ikrom etganga o'sha xurmo donasi 5 narsaning xabarini berar ekan. Bir dona edim, meni ko'paytirding. Ikkinchi kichik narsa edim, ulg'aytirding. Men düşman edim, sen dost aylading. Men yengilib yo'q qilinardim, meni abadiylashtirding deb turar ekan. Qilgan ehsonimiz nido qilar ekan. Men bir dona xurmo berib qo'ygan, bitta mevami qanaqa bo'lsa ham, men bir dona edim, meni ko'paytirding. Kichik narsa edim, ulg'aytirding. Men düşman edim, sen dostga aylantirding. Düşman degani mol dunyo, qo'ldagi mol dunyo sarf qilinmasa düşman deyiladi-yu. Aşı berganimiz bizga do'stga aylanar ekan. Men yeyilib yo'q qilinardim, meni abadiylashtirding. 5-chi hozirgacha sen meni saqlashga harakat qilar eding, etarding, bundan buyon men seni saqlanishni tilayman der ekan. Qo'lbizdan narsani doim ehtiyot qilamiz, saqlashga harakat qilamiz. Berivorsak, u bizni saqlashga harakat qilar ekan. O'rniga xarjlangan mol kamaymaydi, shubhasiz ortadi. Abdurrahmon ibn Auf payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan shunda rivoyat qilgan. Uch xususda hech shubha qilmasdan qasamiyat etaman. Birinchi, sadaqa berish va xayrga sarf etish bilan mol kamaymaydi, balki ortadi, ko'payadi. Ikkinchi, bir kishiga yomonlik qilinsa, yomonlik ko'rgan uni kechirsa, Alloh qiyomat kunida o'sha kechirgan qulini mahshar xalqa havas qiladigan bir kishiga aylantiradi. Mana kechirib olishlik. Uchinchi, tilanmoqqa odatlangan faqirlikdan qutulmaydi. Ey farzand, Abu Hurayra aytgan rivoyatga ko'ra payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: Alloh rizosi uchun qilingan bir yaxshilikka 1000 savob bilan javob beriladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu hazratlari dedilarki, buni eshitgan bir zot mendan shu xabar to'g'rimi yo'qmi deb so'radi. Men unga shunday javob berdim: Men payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan eshitdim, shunday dedilar: Kim Alloh uchun qarz bersa, Alloh unga 2000 savob ehson qiladi. Birovga qarz beruvchi yaxshilik bilan bersin, hamda yaxshilik bilan olsin. Chunki yana payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam marhamat etadilar: Sizlar bir-biringiz bilan qarz oldi-berdi qilgan paytingizda bu ishni yaxshilik bilan ado etingiz. Agar boy bo'lib, faqirda bo'lgan qarzingizni kechib yuborsangiz, mahshargohda arshning soyasida bo'lasiz. Jannat ham sizni oshiq bo'lib kutadi, deb marhamat qilgan ekanlar.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel mursalin ve elhamdülillahi rabbil alamin. Hudayt tebarak ve teala. Bugünlük bu okuyan mevizemizler gâda kabul kısın. Hemelerimize Hak Subhanehu ve Teala Rasulü teriflegen de zatlerden bulup şeriat andazasında kulu açık bendelerden bulup, fazlalarımızda kulu açık bendelerden, halaldan rızk verip onu üzerine rızalıya sarflaşıya kulağa nasip edin uzak kısın. Allahümme salli ve sallim ve berek aleyh, berek aleyh, selamet bulunlar.